Maftunaxon Abdurauqova 21 yoshda Sirdaryo viloyatida tavallud topgan. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Maftunaxon hayotda aldanib qolgan. Hozirda u uy bekasi. Bir yoshli qizi bor. Afsuski qizini boqishga sharoiti yo'qligi sabab uni mehribonlik uyiga topshirib yuborgan. Hayotdagi shiori: o'tmishdagi xatoni takrorlama, kelajakka yaxshi umidlar bilan boq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Aleykum assalom. Demak, siz Maftunaxon onalarimisiz? Adashmasam. Yoshgina. O'zi. 21 yoshdami? Ha. Necha yoshda turmushga chiqdingiz? Nihoyat chiqmasdan. Yo, Maftuna qiz, necha yoshda turmushga chiqdingiz? 19 yoshimda qochib ketganman. Qochib ketganman? Sevishib qolganda. Sevishib qolganman ketganman. Qozog'imdi? Yo, o'ris. O'ris? Ha, o'ris. Taqdirdan ko'p narsalar o'tganda o'shandan esiga tushib ketib yig'layapti. U ona bormi? Bor, Turkiyada hozir. Ha, tashlab ketdimi? Ikkinchi xotinimi? Ha. 7 yoshli qizcham bilan kelganman. Ha. Bir qiz, bir o'g'il ko'rdim bunda dastdan. 2016-yil kelgandim. Bu necha yoshda edi siz kelgan? 16 yoshida, 2016-yil buni kelganimda nogiron holatda tashlab ketgan ekan, 2 yil bo'lgan ekan tashlab ketganiga. Nimasi nogiron? Chap son suyagida iligi yo'q deb qayta-qayta operatsiya, pensiya to'g'irlash maqsadida buni azoblab loy ishlatib, uraverdan ekanda kaltaklab. Pensiya olish uchun, pul uchun. Er xotin. Otasimi? Onasimi? Onasi shu ish qilgan. Turkiya ketgan onasi. Turkiya ketgan onasi. O'sha esiga tushib yig'lab boryapti. Kim buni jinnixonaga kim topshirdi? O'zining onasi. Shunaqa bo'lganmi, Maftuna? Ha. Shu narkoz ta'siri. O'zingizni onangiz jinnixonaga topshirib yuborganmi? Ha, ham dedimga topshirganlar. Nima sababdan? Ruhiy kasalliklar shifoxonasiga topshirishgan-a? Qari. Qo'qonga berib yuborgan ekan. Qo'qonga ber. Men kelgan. Salon uchun hamma narsa uchun rahmat. Bye bye. Bevafo, bevafo ekan u bedavo. Yo senan daray. Bevafo, bevafo ekan u bevafo. Yo senan vafo. Yuzlarida alam bor.